Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida siyosatda ayollarga o'rin bormi? Zaruratchi? Al Gor AQSh prezidentligimi yoki global iqlim kelajagi uchun kurash? Immigrantlarsiz Amerika dalalari bo'shab qolmoqda. Bu va boshqa dolzarb, rang-barang mavzular tafsiloti bilan Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerikadagi siyosiy ijtimoiy manzara hamda siz yashayotgan mintaqadagi muhim o'zgarishlar tafsiloti bilan yana huzuringizdamiz. O'zbekistonda aholining 51%ni, ishchi kuchining 45%ni xotin-qizlar tashkil etadi. Adolat sotsial-demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Dilorom Toshmuhamedova fikricha ayollar hayotiga e'tiborni oshirish lozim. Qonunga ko'ra Oliy Majlis va mahalliy organlarga ko'rsatiladigan nomzodlarning kamida 30% ayollar bo'lishi lozim. Bu kabi qonunlar qo'shni davlatlarda ham olg'a surilmoqda. Lekin bu bilan jamiyat va siyosatda ayol roli kuchayib qolayotgani yo'q. Insoniyat tarixi shundan dalolat beradiki, ayol hamisha oilam, bolalarim va yaqinlarim deb yashagan. Ayol hayot beshigini tebratadi. Ayol xotirjamlik va to'qlik timsoli. Yo'qdan bor qiladigan shaxs. Matbuot sahifalariga nazar tashlar ekansiz, ayol aqlli, mehnatkash, kamtarin, mehribon va samimiy inson. Shuncha ajoyib xislatlarni o'zida mujassam etgan bu jins nahotki o'z yurtini boshqara olmaydi. Vaholanki odamlar yuqoridagi sifatlarga ega namoyandalarni orzu qiladi. Markaziy Osiyoda yaqin o'tmishda eng yuqori lavozimni balki Qirg'izistonda Ro'za Otunbayeva tashqi ishlar vazirasi sifatida egallagan. Sog'liqni saqlash, ma'orif, madaniyat va xotin-qizlar masalasi bilan shug'ullanadigan rasmiylar orasida ayollar ko'p. Ammo mamlakat hayotiga bevosita ta'sir ko'rsata oladigan, iqtisodiyotni, siyosiy ijtimoiy erkinliklarni ta'minlashda jonbozlik ko'rsatayotgan ayollar barmoq bilan sanarli. Markaziy Osiyoning demokratik davlati deya tilga olinadigan Qirg'izistonda xotin-qizlar ancha faol. Biroq parlamentda bugun ayol zoti yo'q. Erika Marat, qirg'izistonlik siyosiy tahlilchi. Даже середины 90-х годов в Кыргызстане развилось очень много женских неправительственных организаций. 1990-yillarda Qirg'izistonda ayollar juda faollashgan. Hukumat ham buni olqishlagan. Lekin 2003-yilda saylov qonunlari o'zgardi. Siyosatga faqat cho'ntagi baquvvat odamlargina aralasha oladigan bo'ldi. Hozirga kelib qonun yana yangilanyapti. Ayollar yana partiyalardan teng huquqli nomzod sifatida saylovda qatnashishi mumkin bo'ladi. O'zbekistonning 100 a'zolik senatida atigi 10 ayol o'tiradi. 120 a'zolik quyi palatada esa 21 ayol deputat bor. Jinsiy tengsizlik masalalari haqida kitoblar va ilmiy maqolalar muallifi Marifat To'xtaxo'jayeva fikricha gap aslida sonda emas, sifatda. Odamlarni muammosini o'rganishi kerak. Chunki odamlar bilan muloqotda bo'lish kerak. O'shanchida o'sha parlamentariyni odamlar taniydi. Keyin mana boshqa dunyodagi parlamentlarda qandaydir publichniy выступлениялар bo'ladi. O'sha predvyborniy kampaniya, bizda faqat predvyborniy kampaniyada tanishadi. Keyinchalik u nima qilyapti biz bilmaymiz. Shuning uchun men o'ylaymanki, parlamentda borlik 100% bo'lsa ham, agar ular xalq bilan muloqotda bo'lmasa, ularni hech kim tanimaydi. Tahlilchilar nazarida mintaqa xotin-qizlari uchun bugun eng muhimi siyosat emas, oilani qanday boqish, farzandlar tarbiyasi, ta'limi va ularni uy-joyli qilish. Tojikistonlik yosh mutaxassis Nozima Nurmuhamedovaning aytishicha, erkaklar chet elga ish izlab ketarkan, xotin-qizlar yelkasiga og'ir vazifalar yuklanmoqda. Мужчин не хватает. То есть в сельской местности некому работать. Erkaklar yetishmay qolgan. Qishloq joylarda hamma ishni xotin-qizlar bajaradi. Dalada faqat ayollarni ko'rasiz. Ayollarga yaxshi to'lanmaydi. Ular mulkka, jumladan yerga egalik qila olmaydi. Qarabsizki, onalar bolalarni ham mehnatga jalb etishga majbur. Maktabga bormay dalaga chiqadi. O'zbekistonda ilk bor ayol arbob Dilorom Toshmuhamedova prezidentlikka ko'rsatilyapti. Tanqidchilar ko'zi bilan qaraganda prezident Islom Karimov siyosatini quvvatlaydigan, muxolif bo'lmagan qo'g'irchoq nomzodlardan biri.
Toshmuhamedova partiyaviy chiqishlari va Oliy Majlisdagi faoliyatida davlat boshqaruvida xotin-qizlar rolini oshirish haqida kuyunib gapiradi. Partiyadoshlari uni O'zbekiston faxrlansa arziydigan qonunchi, tajribali arbob sifatida tilga oladi. Lekin ayol faollar fikricha, hozirgi hukumatni yo'qlagan arboblar ayolmi yoki erkak mamlakat hayotini ijobiy tomonga o'zgartira olmaydi. Buning ustiga saylovda bir erkak oiladagi barcha ayollar nomidan ovoz berib keladi, deydi Marfuat To'xtaxo'jayeva. Hukumatimizda o'sha eski nomenklatura podxodi bor va bu ayollar o'sha har kuni tirikchiligini o'ylaydigan ayollardan ancha nari va o'zbeklarning gapi bor, qonni to'qni, qonni ochminam nima ishi bor. O'zbekistondek aholi asosan qishloq joylarda yashovchi jamiyatlarda ayollar taraqqiyoti uchun dunyoqarash va mentalitetni kengaytiruvchi, uni boyituvchi, insonlarni erkin fikrlashga undovchi dasturlar yetishmaydi. Faol ayollarning ko'pi chet davlatlar aynan shu borada ko'maklashishi kerak degan fikrda. Xotin-qizlarning bilim saviyasini oshirish uchun ta'lim sohasini yaxshilash tavsiya qilinadi. Jahon banki kabi xalqaro moliyaviy tashkilotlar, qolaversa Birlashgan Millatlar Tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, Markaziy Osiyo nohukumat sektorlarini asosan ayollar yuritadi. Ekologiya va salomatlik, bolalar va ayollar, ta'lim va tarbiya bilan bog'liq muammolarni aynan shu toifa vakillari ko'tarib chiqmoqda. Lekin, deydi gender masalalari bilan mashg'ul mutaxassislar, ayol siyosiy sahnada o'z o'rnini topmas ekan, boshqaruv organlarida o'z qudratiga ega bo'lmas ekan, uning siyosiy salohiyati ham cheklanib qolaveradi. Xotin-qizlar ko'pchilikni tashkil etsa-da, xalq va davlat kelajagi ular ishtirokisiz belgilanaveradi. Yurtdoshlaringiz hamda dunyoning turli chekkalarida yashayotgan o'zbekistonliklar yaqinlashayotgan prezident saylovlar haqida qanday fikrda ekanini amerikaovozi.com dan bilishingiz mumkin. Saylovlar haqidagi maxsus sahifamizda bu borada ko'plab tahliliy maqolalar ham o'qiysiz. Siz saylov haqida qanday fikrdasiz? O'zbekiston kelajagi sizningcha kimning qo'lida? Bu borada mulohaza bildirmoqchi bo'lsangiz, o'zbek elektron pochta belgisi voanews.com ga yozishingiz mumkin yoki saytimizning aloqa uchun degan bo'limiga kirib fikringizni qoldirsangiz bo'ladi. Xatlaringizni kutib qolamiz. Endi Amerikadagi siyosiy manzaraga nazar tashlasak, AQSh sobiq vitse-prezidenti Al Gor dunyo tinchligini mustahkamlashga qo'shgan hissasi uchun Nobel mukofotiga sazovor